Decakulde Mayli-yu, rahmat. Bekor qildik bu ishni, katta yuraylik uyga eplab. Bu kim? Ha, kim bu? Ko'rdingmi? Ha? Kim bu? Yo'q, bilmadim. Kurs katta yur, bo'sh. Dam olishimiz kerak bo'lsa, kerak. Katta meni uyimga qilasanmi? Uch. Mayli, mashinamni ham parkovka qilmay qo'yaman, katta yugur. Yugur. Kechga uyqum kelyapti. To'xta. Bo'ldi, yur. Katta yur. Birga bitta xonaga o'tamiz. Yur, bo'pti, katta yur. Qani divanni kiraver. To'xtab, yetib olay. Katta yur. Men bitta o'zim to'xtab ketma. Yur, bo'l. Uxlay, kel, uxlaymiz. Xayr, bo'pti, uxlayapman. Mana ovoz eshitilyapti, tur. Nima bu? Nima bu? Nima bu? Nima bu? Nima bu? Kel, eshik yo'q, eshik yo'q, eshik yo'q. Eshik yo'q. Eshik yo'q. Nima bu? Nima bu? Nima bu? Bog'lan. Ana Ketib yur. ketaylik. Ketib yur, ket tashqariga yur, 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 tashqariga bosgan tarafdan. Yur, yur, yur. Yur, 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 uryapti meni, yur. Boshiga Boshiga yot, yot, bosing yot. Ha, kelyapti. Yuribdi. Bu yoqda paydo bo'lib qoldi. Nima bo'ldi? Eslolmayapman hech narsani. Ha, eslagandek bo'lyapti. Yo'q, ayni tayda nima? O'zi qimirlayapti. Eslayapti. Maktabga ketishimiz kerak. Kesak ishlar esimda yo'q, nima bo'ldi? Ha, rostdan Donizni ko'ngandik. Yur, katta tezroq maktabga boraylik. Qilyapti. Shu yur, katta yur, mashinaga chiqdik, maktabga boraylik. Nima? Voy! Kim bu? Kim uryapti mashinani? Nima, meni mashinamda ketamizmi? Meni mashinam maktabda yur piyoda. Yo'q, qo'yapman, men kimdir mashinasi bor ekan, minib ketaveramiz, bo'ldi, yur. Menimcha bu Doniyniki. Bu mashinami? Ha, bo'lishi mumkin. Bo'l, chiq. Doni sarang ko'rishini bilardim. Nima tezroq. Maktabga boraylik. Meni mashinam endi bilmayman nima bo'ldi. Maktabda paydo bo'lib qolsa, Mashina kerak edi, lekin mayli, mayli endi. Doniniki. Meni mashinam qanday yo'lda paydo bo'lib qoldi? Aslida bu Meni mashinam qanday yo'lda paydo bo'lib qoldi? qaysi mashina? Nima meni mashinam mana ketdi. Sen bu yoqqa qo'ymading-ku? Qasi? Xonasiga dars o'rgangandir. Musiqa. Musiqa, jinni, musiqa. Mana yur. Musiqa. Ha, musiqa. Assalomu alaykum ustoz, kirsam mumkinmi? Assalomu alaykum ustoz. Rahmat, o'tir. Nima? Iye. Aka, Nima? yo'ti. O'zimiz shunday yuribmiz. Hech bola bo'lmaganimizga. Ikki qo'shiq aytyapti. Yo'q. Boshqalar. Mana shu yerda ketdik. Ustozim qandaysiz? Bo'pti, bemalol. Bemalol ustoz. Pastga ketdik. Pastdan qochaylik bir kun. Boramiz. Ha, bo'pti, yur, ketdik, o'tir, ustozga ketaylik. Ketib. Yur, yur, ketdik, yur, yur. Bilmayman. Yur, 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 yur. Mening mashinamda ketamiz endi. Ha, bo'pti, yur. Yur, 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 bo'l, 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 tezroq ketish kerak. Yur, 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 to'xta, to'xta, tur. To'xta, qayerga ketyapsan, bo'l. Yur, yur, bo'l, bo'l, ketdik, yur. Yur, uyga ketib boraylik. Seni uyingda qolaylikmi? Yur, bo'l. Qayda? Sen qaydayapsan? Orqaga yurib. Bo'l, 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 bo'l. Yugur, yugur. O'z tizim mashinani. Bu arkamizdan kelib qolmasin, yur, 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 yur. Bo'ldi, tushaylik shu Tush, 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 tushdim, yugur. Yugur, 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 yugur. Mashinani orqa tomonga qo'yib qo'ydim. Bo'pti, yugur, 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 yugur. Yugur, yugur. Yugur, yugur, yugur. Nima qilamiz? Men qo'rqyapman. Ikkinchi etajga chiqib ketyapman. Ikkinchi etajga o'tkazib kimdir qaruvdi, adashmasam. Olmadi, bilmayman. Chi, manalardan qidaylikchi, divanimizda. Nima bo'lishi mumkin? Yana bilmayman. Yur, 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 yur. Rosa qo'shyapman. Ustoz. Ustoz. Assalomu alaykum, ustoz. Ustoz. Yuri. Yuri. Yo. Ustoz, sizga bitta gap aytsam maylimi? Siz saqlaysizmi? Ustoz. Ustoz. Do'naymi, ustoz, sizga bitta narsa aytsam maylimi? Nega ketdik, ustoz? Divanga chiqib olaylik. Keling, ustoz. Ketdik, ketdik, ketdik. Keling, ustoz. Ketdik. O'tiring, ustoz. Ustoz, haligi bitta gap aytamiz. Sir saqlang, iltimos. Saqlang, ustoz, iltimos. Biz Yani bitta A11dagi Doni bor-ku. Ana shu Doni bizni kaltaklagandi. Ana shu Doni keyin biz yo'limizda ko'rib qoldik, mashinada urib ketdik. Keyin uni ko'mdik, ustoz, ruhi bizga ko'rinib beryapti. Hozir ham maktabdaligimizda ruhi ko'rinib berdi. Ana shuning uchun qochib ketdik. Hech kimga aytmang, ustoz, iltimos. Yur. Eshik taqillayapti. Bitta yurchi, kim ekan? Politsiya. Salom alaykum. Nima qiz bor? Nima qilib? Привет. Politsiya. Nima qilib? Nima xizmati? Bo'ling, shoshilyapmiz. Ha? Nima edi? Taniymiz. Nimaga? Shoshilyapmiz, bo'ling. Yurgin. Nimaga biz hibsga olindik? Nimaga? Paydo bo'lib qoldik. Biz nima qildik? Nimaga biz nima qildik? Nimaga? Nimaga? Bekor biz bu ishni. Endi nima qilamiz? Endi nima qilamiz? O, Qachon ovqatimizni olib kelib berib tursan? bilmadim. Nima qilamiz endi? Oy, bekor qilibmiz. Senga aytgandi. Nima aytuvding? O'ldirmay qo'yaylik buni. Deb. Ketamiz. Sizlar ham bunday ahvolga tushmasliklari uchun odam o'ldirmanglar, yo'llarda ehtiyot bo'linglar. Bizni maktab serialimiz o'z nihoyatiga yetdi. Sizlar uchun rahmat. Salomat bo'linglar.